Ungimizda Samarqand kofi uslubida bitilgan Qur'onining haqiqatdan ham noyob faksimili nusxasi turibdi. Hammasi bo'lib Din tarixi davlat muzeyi fondida. Bu kabi 4 nusxa bor. Bu faksimili nusxalar 1905-yili taniqli arabshunos olimlar Pisirev va Uspenskiylar tomonidan ko'chirilgan. Bilamizki, bu Qur'oni Karimning asl nusxasi Toshkentdagi Xasti Imom Diniy majmuasida saqlanmoqda. Musulmonlar idorasi tasarrufiga bu Qur'on nusxasi nisbatan yaqinda 1989-yili berilgan. Usmon mushafining yanada qadimroq tarixiga qaraydigan bo'lsak, u Samarqandga ba'zi taxminlarga ko'ra 1402-yil Amur Timur tomonidan olib kelingan va Xo'ja Ahror masjidida saqlangan. O'sha asl mushafni qo'yish uchun Amur Timur tomonidan ulkan marmar lavha yasattirilgan. O'sha lavhani ham Sankt-Peterburgga olib ketish haqida o'ylab ko'rishgan ekan. Lekin bu qadar ulkan va og'ir ashyoni ko'chirmaslik qarori olingan. Usmon mushafining asl nusxasini esa 1869-yili Sankt-Peterburgdagi kutubxonaga tuhfa sifatida olib borilgan. Ana o'shanda uni olimlar o'rganib, nusxa ko'chirishgan. 1917-yildan keyin esa Usmon mushafini avval Ufaga, keyin Toshkentga qaytarib olib kelishgan. Hammasi bo'lib Usmon Qur'onidan necha nusxa ko'chirilgan? Hammasi bo'lib 50 ta nusxa ko'chirilgan. Ulardan 25 tasi sotilgan. 5 tasini Pisirev turli podshohlarga tuhfa qilgan. Biri Nikolay podshohiga, yana biri Turk sultoniga, Eron podshohiga, Buxoro amiri va uning vorisiga. Men bizning qo'limizda bo'lgan nusxalarni o'rganganimda juda ajoyib bir jihatini uchratdim. Mana shu siz ko'rib turgan nusxada Toshkentlik Saidg'ani Azimboyev degan shaxsning muhri bor. U yerda qachon qo'lga kiritilgan yili ham ko'rsatilgan hijriyda. Bu 1912-13-yillarga to'g'ri keladi. Bu Sankt-Peterburgdagi Jomiy masjidi tamal toshi qo'yilgan yildir. Ya'ni bu nusxa Toshkentning insonning bu masjidga sovg'asidir. Aynan shu nusxani hayot kunlari bu masjidda namozxonlar qarshisiga olib chiqishgan. Ana shu nusxa 30-yillarda bizning muzeyga kelib qolgan. Biz bu ma'lumotni hali obdan o'rganganimiz yo'q. Toshkentlik Saidg'ani Azimboyev kim bo'lganligini bilmaymiz. Lekin Buxoro amiriga yaqin odam bo'lgan deb taxmin qilaman. Bu nusxa esa 1912-yili sovg'a qilingan. Lekin Toshkentdagi Amur Timur muzeyida ham xuddi shunday faksimili nusxa borligi ham ma'lum. Shuning uchun bu ayni nusxami yo'qmi bilmaymiz. Чем руководствовались вот арабисты, которые изучали? Nima uchun rossiyalik arabshunoslar Usmon Qur'onidan nusxa ko'chirish qarorini berishgan? Nima maqsadda? Во-первых, они понимали, что Fikrimcha, birinchidan ular bu o'ta qadim va noyob qo'lyozma ekanligini yaxshi anglashgan. O'sha davrda bunga o'xshash mushaflar borligi ularga ma'lum bo'lmagan. Bundan tashqari, olim Shibunin Usmon mushafini sinchkovlik bilan o'rgangan vaqti undagi qator sahifalar yo'qolib, keyinchalik yangilanganligini aniqlagan. Masalan, jonzot terisidan qilingan asl pergament o'rniga paxtadan yasalgan mato sahifalar ishlatilgan ekan. Bundan tashqari, Turkiston general adyutanti von Kaufmann Usmon Qur'onini Sankt-Peterburgga yo'llagan vaqti, yozgan maktubida ushbu Qur'on sotib olinayotgan vaqti, Yahyo Xo'ja degan bir kishi ayni Qur'oni Karim haqiqatdan ham Amur Timur kutubxonasiga tegishli bo'lganligini aytganini tilga olib o'tgan. General Kaufman odamlari Usmon Qur'onni kimdan sotib olgan? Uni Samarqanddagi masjiddan Yahyo Xo'ja guvohligida sotib olgani aytilgan xolos. Bu oldi sotib tafsilotlari ilmiy asarlarda keltirilgan. Bu borada qanday tafsilotlar bor? Nima uchun bu kabi muqaddas kitobni general Kaufmanga sotishgani haqida? Bu borada qator taxminlar bor. Ulardan biriga ko'ra, Rossiya qo'shinlari Buxoro amirligiga bostirib kirgan vaqtda siyosiy vaziyat o'zgarib, go'yoki bu muqaddas kitob taqvodorlarga u qadar ham kerak emasdek bo'lib qolgan degan taxmin bor. Va shuning uchun osonlik bilan undan voz kechilgan bo'lishi mumkin deyishadi.
lekin mening fikrimcha biror davlat qo'shinlari boshqa bir davlatga bostirib kirganda mahalliy aholining ko'ngliga xohish istaklariga qarab o'tirilmaydi. Shunday emasmi? Keyinchalik Usmon Musqafini Toshkentga qaytarish uchun 1917-yil maxsus komissiya tuziladi va maxsus poyezdda u 1923-yili Markaziy Osiyoga qayta yo'lga chiqadi. Aytishlaricha, Vladimir Lenin Markaziy Osiyo xalqlarini shurolar hukumati tomoniga og'dirish uchun Usmon Qur'onini qaytarish qaroriga kelgan. Bu qadam siyosiy o'yin bo'lgan deb o'ylayman.